assalomu alaykum qadrli suhbatdoshim as assalomu alaykum tanasida ruhiyatida bir qandaydir mushkulot sezayotgan qadrli inson assalomu alaykum bilasizmi har bir kasallikning boshi va ba oxiri ham nervdan asabdan deyishadi bu to'g'rimi qanchalik to'g'ri men psixoterapevt psixiatr psixolog zebinsa ahmedovaman shifokorman psixomet xususiy davolash klinikasini rahbariman va bugun psixosomatik kasalliklar haqida gaplashib psixosomatik kasalliklarga biz kurslar taklif qilamiz chikago yettiligi deb nomlanuvchi kasalliklar bo'lib bu amerikaning chikago shahrida butun dunyodagi olimlar yig'ilishida paydo bo'lgan bir klassifikatsiyadir ya'ni inson ruhiyatidagi azobli kunlar vahimali holatlar stresslar va insonni ruhiyatini buzilishi oqibatida psixosomatik kasalliklar ro'yobga chiqib ular yettitadir deyiladi birinchisi yurak qon tomir kasalligi va semizlik ikkinchisi bronxial asma hamda allergiyalar polinozlar uchinchisi nospesifik yazvali kalit ya'ni ichakdagi sababi noma'lum bo'lgan yaralar undan keyingisi revmatoidni artrit va o'shanga bog'liq kasalliklar undan keyingisi zo'b kasalligi va qalqonsimon bezdagi boshqa o'zgarishlar ham va eng hayratlanarlisi teridagi neyrodermitlar ham psixosomatik kasalliklar ekan qisqaliunda aytganda inson yashashga qiynalganida hayotda azob chekkanida o'sha azobni bir ko'rinishi bo'lib sizga psixosomatik kasalliklar keladi oshqozon yara kasalligi nimaga meni oshqozonim og'riydi bahorda qo'zg'aydi kuzda qo'zg'aydi sizdagi psixologik jarohatlar travmalar natijasida bu holat qon bosim balandligi yurak kasalligi buni hammasi asabmi albatta asab nima qilsam bo'ladi biz sizga yechim taklif qilamiz psixosomatik kasalliklarda xususan bronxial astmada yurak infarkt kasalligi qon bosim kasalliklarida sizga bir oylik kurs taklif qilamiz tanani boshqarish kasallikni boshqarish qandli diabetni boshqarish o'zingning kasallikka bo'lgan munosabatlaringni boshqarish yenga olaman degan mas'uliyat paydo qilish organizmdan resurs topish mana shu organizm qon bosimni boshqara oladi degan ishonch paydo qilish va ana shu boshqarishni sizga aniq o'rgatish bu bizning qo'limizda bizning o'qigan ilmimizda sizga esa taklif qilamiz to'xtang to'xtang stop nuqtasini bosing kasallikdan to'xtang mani qo'limda emas doktor menga bog'liq emas siz davolab bering siz dori yozib bering deyapsizmi siz yana tuzalishga qiynalasiz biz esa aniq tuzalish yo'lini taklif qilamiz ishimizga javob beramizmi albatta javob beramiz siz javob bering tanangizga javob bering kasallikdan qutula olishingizga qila olaman deb javob bering biz siz bilanmiz va sizga quyidagi kurslarni taklif qilamiz rak va rakoldi holatlarida psixoterapiya kursi bir oylik oshqozon va oshqozon yara kasalliklarida psixoterapiya kursi bir oylik qandli diabet va qandli diabetdan paydo bo'lgan asoratlarda bir oylik kurs taklif qilamiz kasallikdan qo'rqish spidofobiya kasal bo'lib qolishdan spid bo'lib qolishdan rak bo'lib qolishdan qo'rquv kabi nevrozlarda bir oylik bronxial astmada sizga kurs taklif qilamiz shu kursimizdan keyin o'zizga ishonchingiz paydo bo'lib tanani boshqarishni resurslarni paydo qilib yuz foiz chiqa olasiz va eng asosiy siz uchun xursandchilik beradigan kursimiz uyqusizlikda bir oylik kurs taklif qilamiz uxlay bilmadim xulolaman olaman desangiz biz sizga o'rgatamiz joyingizga yoting quydi sanang miyaingizda yaxshi fikrlar paydo qiling degan ilm emas doringizni ichib oling degan gap ham emas uxlash uchun aniq tushuncha aniq mashg'ulot va aniq natija murojaat qiling kurs onlayn va offliyn tarzda amalga oshiriladi men va mening jamoam sizning xizmatingizda doktor Zebilso nuqta uz sahifasidan bu haqda ma'lumotlar topishingiz mumkin instagram facebook youtube platformasi va telegramdan ma'lumotlar olishingiz mumkin bizga murojaat qiling va ushbu kurslar orqali farovon hayotga kasalsiz sog'lom ruhiyati bor hayotga qadam qo'ying to'qsonlik to'qqiz yuz qirq to'rt qirq olti o'n ikki